Oliy hakam bor. O'shal qudrat erur mangu ustuvor. Shahidlar bong urib har shomu nahor bizni ogoh etar, bo'ling deb hushyor. Ular xalqimizga qalqon edilar, abadiy barhayot vijdon edilar. Jon millatim, ko'zingni och, tuprog'ingda jim yotibdi kimlar, asl vijdon sohibi iymon, ma'rifatparvar buyuk jadidlar. Jon millatim, ko'zingni och, tuprog'ingda jim yotar kimlar, asl vijdon sohibi iymon, ma'rifatparvar buyuk jadidlar. Hurriyatning chirog'in yoqib, jaholatning ildizin chopib, millatning pok o'zligin topib, joni yurtga qurbon jadidlar. Elning jasur o'g'lonlarisiz, doim uyg'oq vijdonlarisiz, hurriyatning timsollarisiz, ey millatparvar tug'yon jadidlar. Nomus yer kabi toptalib, surgun quvg'inlarda ezilib, tepaliklarda xor otilib.